Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar ötkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah subhanahu ve ta'ala büyük Ramazan ayıda umut bilen tutuyorken rozalarımızını dergahıda kabul eylesin. Bu ibadetke ecrini, sevabını köpeytirip versin. Ve kıyamet günü de tutken rozalarımızını özümüzge şefaat çıkırsın. Büyük Ramazan ayının uluğ keçeleri de kılıyorken teravih namazlardaki hatm-ı kurallarımızını dergahıda kabul eylesin. Kur'an-ı Kerim'ni bu dünyada bizge şefaat çıkırsın ahiretçe. Bu dünyada bizge hidayet çıkırsın ve ahirette şefaatçi eylesin. Yaşı niyet bilen otkazayatken marifi sohbetlerimizni hem hammamız için manfaatli buluşunu nasip etsin. Azizler, Allah'ın ahirgi ve mükemmel dini, kıyamet geçe baki kalıcı dini, berçe zamanlar ve mekarlarda insaniyetke iki dünya saadet yolunu körsatıp berucu din, İslam, Allah'ın insaniyetke kılgen ahirgi ve en büyük argümanı tartıgıdır. Bu din, hemimizin baktığımız saadetimizin membesidir. Cümleden mana şu din, akide, şeriat, tarikat bablarına bölünedir. Akide babında itikad kılışımız lazım bulgan barca gereklik malumatlar en doğru esasda takdim kılıngan. Şeriat babında amal kılışımız lazım bulgan barca narsalar tertipli güzel tarzda takdim kılıngan. Ruhi terbiye, ahlak babı da hem kalbimizni paklaşımız, ahlakımızni güzelleştirişimiz ve şunga okşaş ruhi terbiyege ait barcha talimatlar tertip bilen güzel ravişte takdim kılıngan. Uşbu talimatlarını organib ularga amal qilish biz uchun katta baxt, büyük saodatdir. Ayniqsa aqida bobidagi ta'limotlar eng go'zal ta'limotlar. Insoniyat tarixida hali bunga o'xshashi uchramagan oson, yorqin insoniyatni aqidasini pok saqlab turadigan aqli tarafını doğru saklap duradigan ilahi talimatlar majmuasidan ibarettir. Mana şu akideni organgan bilgen adamlarını bu dünyadaki hayatı hem güzel buladı, ahiretteki hayatı hem güzel buladı. İslam akidesi saf akidedir. Cüde sadde, barca insaniyetini doğru yolga başlaydigan hidayet mayağıdır. İnsan İslam akidesi de buladigan bolsa tasavvuru doğru buladı, hayali pakize buladı, hamma taraftan fakat ve fakat doğru, adilane, güzel fikir bilen, akide bilen, itikad bilen yaşaydı. Mana şu akidesi, itikadı, tasavvuru dünyanın onga go'zal ko'rsatadi.
ve dünyada yaşayışını güzel tarzı kilitirdi. Şu akideden ağladığım olsa, insan bid'atke batadı, hurafatke batadı, natoğru fikirler batkağıge batadı, miyyesi eylenedi, kılıyatken işleri çilferçin buladı. Ana, bana şu manada siz bilen biz, özümüzün, dinimizin, akide babını juda yaxshi o'rganishimiz kerak. Ana o'sha akide babıdaki talimatlar bo'yicha siz bilen biz mu'min musulmon bandalar ko'proq g'ayibga ham iymon keltirishimiz kerak bo'ladi. Mu'min musulmon ummatni sifatida Alloh taolo Qur'onda yu'minuna bil g'ayb degan. Bu ummat shunday ummat ki, g'ayibga iymon keltiradilar. Ya'ni g'ayib degani ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan, qo'l bilan ushlab bo'lmaydigan, quloq bilan eshitib bo'lmaydigan, burun bilan hidlab bo'lmaydigan, his qilib bo'lmaydigan, his qilish a'zolari bilan idrok qila olmaydigan narsalar. Allohga bizning iymonimiz bor, o'zini ko'rganimiz yo'q. Ha? Va boshqa bir nimalarni qilganimizda faqat aqlimizni ishlatib dalolatidan Allohni taniymiz, iymon keltiramiz, u zotga muhabbat qilamiz, u zotdan qo'rqamiz, u zotni amrini tutamiz, qaytarganidan qaytamiz. Va shunga o'xshash farishtalarga bo'lgan iymon va boshqa ko'pgina iymon masalalariga g'aybdan biz ishonamiz. Endi shu g'aybiy narsalarning ichida yana undan ham g'oyibrog'i. Hattoki aqlni ishlatib, sezgini ishlatib ham idroq qilmaydigan holatlar bor. Misol uchun o'lim va undan keyingi bo'ladigan ishlarni hech kim hech qanaqa dalolati yo'q. Odam o'lib qoldi. Xo'p, o'lib qolgandan keyin nima bo'ldi? U odamda nima bo'lyapti? Hech kim bilmaydi. Aborib qabrga ko'mib kelindi, hech kim bilmaydi. Uni faqat tanasini chirilgani bilinadi xolos. Lekin boshqa holatlar qanaqa bo'lyapti? Hech kim bilmaydi, bila olmaydi ham, bilishi ham mumkin emas. Xo'p, mana shunaqa narsalarga iymon qanaqa qilib keltiriladi? Agar odamlarni o'ziga qo'yib berilsa, bunaqa narsalarda hamma xayoliga kelganini gapiraveradi. Xayoliga kelgan nima kelsa gapiraveradi. Manimcha deb gapiraveradi hammasi. Hozirgi kundagi gaplarni hammasi shunaqa manimcha. Bitta Darvin degani o'tirib olib, ozgina ichib olib, o'ylagan, xayol otiga minib chopgan. Maymunga qarab, maymun odamga o'xshar ekan, sekin ishlab odam bo'lib qolgan bo'lsa kerak deb, demak, maymun odam maymundan tarqagan degan g'oyani tarqatgan. Boshqa gap yo'q. Hech narsa yo'q. Shunga o'xshagan hozirgi kunda nazariya deb aytilayotgan dunyoni tarixiga oid, insonni yaratishiga oid va boshqa narsalarga oid nazariya deb aytilayotgan gaplar hammasi taxmindan, xayoldan, xayol bo'lgandan ham xom xayoldan iborat. Ana shu xom xayol insoniyatni uzoq asrlar davomida band qilib kelgan. Islom kelguncha. Ana mashhur musulmon allomalaridan Hujjatul Islom Muhammad al-G'azali rahmatullohi alayh shu fikr sohasida odamlarni o'zlariga qaratib turgan faylasuflarni ta'limotlarini o'rganib ana o'sha ulardan ham kuchli darajaga kelib turib g'aybiy narsadagi bularning gapini hammasi bir pul ekanligini isbot qilgan. U kishini Tahofutul Falasifa degan mashhur kitobi bor. Ana shunda takafu'ul adillati ala qidami az-zamani wal makan. Takafu'ul adillati ala hudusil alami wa qidamihi degan bir qancha mavzularni yozganlar. Misol uchun zaman, makan aslida bormidi, keyin paydo bo'lganmi? Qadimdan o insoniyatni avvalidan faylasuflar suni tortishgan. Birov makan va zaman qadimdan bor degan. Ikkinchisi yo'q, keyin paydo bo'ldi degan. Qadimdan bor degani
Mani qadimdan bor deganimga dalilim manimcha mundaqa deb o'zini xayolini aytgan. Bunisi men keyin paydo bo'ldi deganim manimcha munaqa bo'lgan deb bu ham aytgan. U bunga aytgan, bu bunga aytgan. Ular o'lib ketib orqasidan kelganlar yana shuni davom ettirishgan. Undan keyin Yunon faylasuflariga kelgan, undan keyin boshqalariga kelgan va Imom G'azolining vaqtigacha yetib kelgan. Imom G'azoli aytadi, shuncha yil tortishibsizlar. Uning gapiga ham to'g'riga o'xshaveradi, buningniki ham o'zingnikiga. Lekin insoniyatga nima qilib berdinglar? Quruq safsatadan boshqa hech narsa yo'q. Bittang dunyo qadimida deyapsan, bittang keyin paydo bo'lyapti deyapsan. Nechi-nechi avlod faylasi buni tortishib oxiriga yetmayapsan, yana kelyapti. Yana davom etaveradi. To'xtanglar. Bu yerda odam o'zini bilish kerak. Odamga Alloh taolo bilim vositalarini berib qo'ygan. Ana shu vositalarni demak ishlatib bilim olishi bor. Bu bilim olish narsalari insonni his qilish a'zolariga bo'ysunadigan narsalarda bo'ladi. Ko'zi ko'radi, qulog'i eshitadi, qo'li ishlaydi, ushlaydi, burni nima hidlaydi, og'zi ta'mini biladi. Mana shularni bahs qilinglar. Mana shunda bahs qilib ularning xususiyatini o'rgansalaringiz o'zingizga ham insoniyatga ham foyda keladi. Lekin o'zing yo'q joydagi, xayoldagi narsani tortishib nima qildilaring? Hech narsa yo'q. Hamma xayolida borini gapiraveradi. Shuning uchun xayolida bo'ladigan, ya'ni insonni idrok doirasidan tashqari g'aybiy narsalar. Buni chet elliklar metafizika deydi. Metafizikaga oid narsalarni inson bahs qilib topa olmaydi. Shuning uchun to'xtatish kerak. Bu boradagi ilmni Allohning o'zidan olish kerak. Dunyoni yaratgan zot, hammasini ushlab turgan zot nimaligini o'zi biladi, xabarini berib qo'yadi. Inson o'zini qobiliyatidan tashqari narsaga urinib, xayolini, mehnatini, umrini, fikrini zoya qilmasin. O'ziga foydali narsalarga urinsin. Mana men sizlarga misol keltiraman deydi Imom G'azoli. Alov paxtaga tutsam yonib ketyapti paxta. Temirga tutsam yonmayapti. Nima uchun? Shuni o'ylanglar, topinglar shuni. Shuni topinglar. Shu olovni paxtaga tutganda paxtaning kuyishi, paxtaning qobiliyati borligidanmi yo olovni kuydirishidanmi? Aniqlanglar shuni. Temirga tutganda nimaga kuymayapti? Buni ham aniqlanglar. Shunda insoniyatga bir foyda keltirasizlar degan va u kishining mana shu buyuk falsafasi insoniyat tarixida tajribiy ilmlar degan bugungi kungi ilmlarga asos solgan. Imom G'azolining shu gapidan keyin musulmonlar ana shu laboratoriyalar qilib hamma narsani tekshirishni boshlashgan. To'g'ri, bu paxtani kuydirib ko'raylik-chi, nima bo'lyapti? Temir nimaga kuymayapti? Mana u nima bo'lyapti? Nimaga mana u odamga mana u qorishmani ichirsa yaxshi bo'lib qolyapti? Demak, bunda xususiyati bor ekan, buni o'rganaylik deb dunyoni tajriba ilmlarga to'ldirishgan. Hozirgi Ispaniya, Portugaliya, Fransiyaning janubiy qismlari, Shveysariya, Italiyaning bir bo'laklarida 800 yil davomida Andalus davlati degan musulmon davlati hukm surgan. Ana shu yerning ulamolari mana shunaqa ixtirolarni qilgan. Ularni ko'rgan Yevropaning odamlari kelib, bulardan o'rganishni boshlagan. Shunda cherkovni ochiq chiqqan, bizi bolalarimiz ana u ko'pirlarning oldiga borib musulmonlarni nima nobokorlikni o'rganib kelyapti. Ularni ushlanglar, kuydiringlar deb Galileo Galilei boshqalarini o'shunda kuydirishgan. Keyin baribir ular kelib musulmonlardan o'rganib, ular taraqqiy etib ketdi, musulmonlarni qirishib oldi. Shu bilan musulmon olami bu ilmdan chetlab qoldi. Musulmonlardan o'rgangan ilmni yevropaliklar rivojlantirib hozirgacha kelishyapti. Bizda nima bo'ldi? Bizda endi ana o'sha narsalar haligi aytganimizdek markaz bo'lgan Andalusda musulmonlarni bitta qo'ymay qirishdi. Boshqa ahvol nima? Noto'g'ri bir holatga tushib qoldi. Haligi tajribiy ilmlarni demak uriniylar g'aybiyotni Allohning o'zidan olish kerak degan qoida asosida islom aqidasi shakllandi. Qur'onda kelgan oyatlarga binoan Allohni tanish, o'zotni sifatlarini bilish,
alam nimadan iborat ekanligi, inson zoti kim, hayvonot olami nimadan iborat, nabotat olami nimadan iborat, hammasini demak aqidasi, farishtalar, qiyomat kuni, qazo-i qadar va boshqa aqidalar oson ravishda, go'zal ravishda insoniyatga taqdim qilindi. Ana o'sha Allohdan oladigan xabarlar ichida eng nozigi avvalgi aytganimizdek g'aybning xabari. Insondan g'oyib narsani xabari. Misol uchun inson o'lgandan keyin nima bo'ladi? Qiyomatda nima bo'ladi? Ertaga nima bo'ladi? Indinga nima bo'ladi? Mana u odam bugun mana qilib yuribdi, ertaga oqibati nima bo'lar ekan? Ish qilmoqchi ishi yurishib ketarmikin, yo'qmikin? Mana bunaqa savollar, g'ayblar faqat Allohni o'zi. Allohni o'zi biladi, hatto payg'ambarlar ham bilishmaydi, illa Allohni o'zi bildirsagina biladi. Mana shu aqida bilan islom ummati yashadi. Lekin dindan uzoqlashganda, aqidani quvvati yo'qolganda, ummat ma'rifatdan masuvo bo'lganda, savodsiz bo'lganda har xil bid'at xurofatlar qo'shildi. Jumladan bugun siz bilan biz gaplashmoqchi bo'lib turgan masala fol billar masalasi ham yuzaga chiqdi. Musulmon ummatidan g'aybga iymon keltirishi bilan boshqalardan ajrab turadigan ummatdan pol ko'radiganlar chiqdi. Polga ishonadiganlar chiqdi. Katta musibat yuz berdi. Halbuki bu narsani Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari yo'q qilgan edilar. Fol billikni kofirlik deb e'lon qilingan edilar. Fol ochish kufr degan edilar. Uni tasdiqlaganlar ham kofir bo'ladi degan edilar. Shuncha hadislar turib, Rasulullohning shuncha ta'limotlari turib, islom ummatining shuncha iymon e'tiqodi turib, yana ularning ichidan haligi xotiralar chiqdi, bugungacha davom etib kelyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom kim folbinga borsa va uni aytganiga ishonsa, Muhammadga nozil qilingan narsaga kufr keltiribdi deganlar. Folbinga borib, fol ochib qo'ying deb, folbin ertaga u bo'lasan, bu bo'lasan desa, shunga ishonib yurgan odam Rasululloh alayhisolatu vassalomga tushirilgan Qur'onga, shariatga, islomga kufr keltirgan bo'lar ekan. Ana boshqa bir hadisda aytadilarki, kim folbinga borib, fol ochtirib, unga ishonsa kofir bo'ladi. Borsa u ishonmasa 40 kun namozi qabul bo'lmaydi dedi. Ishonmasa ham bo'ldi, bu qolavermas ekan. Borganini uchun javobgarlik bo'ladi. O'sha paytlardagi, demak, fol ochish holatlarini ham Rasul akram alayhissalotu vassalom hadislarida bayon qilib berganlar. O'sha vaqtdagi fol ochishlardan biri iyafa der ekan, qush orqali fol ochilar ekan. Qushni sayrashidan, qush bunaqa sayrayapti, senga u bo'ladi, bu bo'ladi deb polchi fol ochirganga gap aytar ekan. Qushni harakatlaridan aytar ekan. Araflarni tatayyur degan, ya'ni qush uchirish ma'nosidagi degan folbinligi bor. Unda o'sha butxonalarni sodinlari deydi, ushlab turadigan rohiblari fol ochadi. Birov kelib, men safarga chiqmoqchiman. Bir fol ochinchi, chiqaversammikan yoki chiqsam bo'lmasmikan deydi. Desa, haligi folbin qushni olib keladi. Bo'pti, hozir qarab tur. Sani poringni ochamiz deb qushni uchirsa, qush osmonga qarab ko'tarilib turib, o'ng tarafga uchib ketsa, poling yaxshi chiqdi, jo'navor safarga deydi. Chap tarafga uchsa, yo'q bo'lmaydi. Qush chap tarafga uchdi, borsang bir balo bo'ladi, safarga borma qol deydi. To'g'riga uchsa, pol bo'lmadi, yana boshqa ochamiz, chiqar puldan deydi. Mana shu. Yoki istiqsom bil azlam Qur'onda kelgan. Ya'ni ki cho'plar bilan qismatni nima qilish? Aniqlash. Bir katta kamonni o'qini solib yuradigan o'qdonga o'xshagan idishi bo'ladi.
Çünkü o şu kemanga okşakan nesillerini sap koygan. Pala açır uç gelip, menge pala açıp koyayım. Bir iş kımakçı men, kısam mekin, kımasam mekin. Bu oldu. Çıkar bundan, bulunu aladı. Halegini ap gelip, aylantırıp, durup tarttıydı. Halegi bitti çöpünü tartadı. Çıksa, Allah, Rabbim menge buyurdu degen yazı olsa, ha buyurup da kılavur deydi. Yani çöpünü kaytarı sap koyadı. Yani brokası aldıydı çöpüle. Agar çöpünü tartken de, mani qaytardi Robbim degan yozuvli chop chiqsa, yo'q, qaytaryapti Xudo, sen buni qilma deydi. Chopni tortganda hech qanaqa yozuv yo'q chiqsa, yana pul berasan ekan, bu chiqmadi fol deydi. Ana shunaqa follarni qilishgan. Chiziq chizish bilan fol qilishgan. Ya'ni fol ochishgan. Boshunga o'xshagan bir qancha folbinlikni turlari bo'lgan. O'sha vaqtlarda, jahiliyat paytida, islomdan oldingi paytda Rasul Akram aleyhissalatu vesselam mana shu folbinliklarni hammasini qaytarganlar. Hammasini qaytarganlar. Yulduzlarga, osmondagi mavjudotlarga qarab qolatishlarida ham munajjimlar bo'lgan. Ana ularni ham Rasululloh aleyhissalatu vesselam qaytarganlar. Kazabal munajjimuna walau sadaqu deganlar. Agar ular rost aytsa ham baribir kazzobdir. Aytgan rost chiqyapti, lekin ishonmadan kazzob bu. Ana, mana shunday qat'iyat bilan iymoni ketadi, kofir bo'ladi. 40 kungacha o'qigan namozi qabul bo'lmaydi, 40 kungacha qilgan duosi qabul bo'lmaydi kabi qaytariqlar bilan Rasul Akram alayhisolatu vasallam ummatlarini ana shunday Allohni bizga joriy qilgan aqidasiga teskari, Allohga shirk bo'lgan va boshqa gunohlarni o'zida mujassam qilgan folbinliklardan qaytarganlar. Musulmon ummati qaytgan, Allohga bo'lgan sof aqidasi bilan yashagan, shariatni ko'rsatmasi bilan yashagan. Lekin ming afsus bo'lsinki, ta'limotlardan uzoqlashish, johil bo'lib qolish, diniy ta'limotlarga e'tibor bermaslik qo'yilish oqibatida yana bu narsalar qayta paydo bo'lgan. Hozir kunda o'sha folni turlaridan hammasidan bor. Hozir qush uchirishmaydi. Kichkina mayna qushlarni qafasga solib qo'yib, bu yoqqa 5-10 ta xatni har xil qilib yozib qo'ygan. Olib aralashtirib qushga tutadi. Qush cho'qib bittasini olsa, mana seni toliging shu deydi. O'zi yozib qo'ygan buni. Uyda o'tirib o'zi yozib, o'rab ko'rinmaydigan qilib qo'ygan xatni. Hamma ishonsa bo'laveradigan o'rtacha gaplar bo'ladi. Yo kasal olasan, yo sog' bo'lasan. Ana uni olgan sodda, shunaqa ekan, yo kasal olamagan, yo sog' qolamagan topdi deydi. Va shunga o'xshagan, u yoqqa ham, bu yoqqa ham burilaveradigan gaplarni yozib qo'yilgan. Uni hariga qushi bilan o'tiradi. Kelib menga palochib qo'ying deb pul beradi. Demak, hariga xatlarni aralashtirib tutsa, qush cho'qib oladi, yana aylantirib yana tutadi, uchinchisini nega olib beradi. Ana qush bilan palochish. Xo'p, chiziq chizish bilan palochishyapti. Toshlarni qo'yib, u yoq bu yoqqa surib ochishadi. O'ynaydigan kartani qo'yib, teskari qilib qo'yib, ochib, odamlarning toliyini aytishyapti. Kimdir kaftni qarab turib, kafidan topaman deydi. Balobatlarni hammasi bor. Hammasi bor. Mo'minman, musulmonman degan odamlar shularni oldiga boradi. O'zlaricha qoida qilishib olgan. Polga ishonma, polsiz yurma. Gapni qarang. Insoniyatni aqliga, zakovatiga, or nomusi bo'lgan gap-ku bu. Qana qilib o'shanmagan narsasiga o'zi yurmay qo'ymasligi kerak. Polga ishonma, polsiz yurma. Bunaqa ahmoqona qo'shtir nag'ishidagi hikmatlar insoniyat uchun or nomus. Qana qilib o'zi ishonmagan narsaga o'zi amal qilmay turmasdan borib qilish kerak shuni. Ana polbinman deyotganlar, ular ham musulmonman deydi. Lekin tamoman shariatga xilof, iymonga xilof, musulmonchilikka xilof ishni qilishadi. Har qanday da'volarni qilishadi. Men uni topib berganman, buni topib berganman. Odamlar biror narsasini yo'qotib qo'ysa, borib polbinga uchraydi. Ha, pulim yo'qolib qoldi.
Ha, bo'ldi. Mana o'zim ham o'ylab turdim, siz puli yo'qolgan odamga o'xshab kelyotdingiz deydi. Usta o'rganib ketgan, har kuni nechta anqovni pulini olyapti u. O'tiring deydi, o'tkizadi. Keyin ashu bir gapni aytadi. O'shini aytgan gapi qarindosh urug'ni, quda andani, yori do'stni orasini buzadigan gap bo'ladi. Men deydi, pol ko'rdim, sizni pulingizni o'zingizga yaqin bir odam olgan deydi. A yaqin bo'lmasa qanaqa endi? U bo'lgan, bu bo'lgan deydi. Bir ikkita sifatni aytadi. O'sha sifatdagi yaqinlaridan 10 ta, 15 ta bo'ladi, hammasidan gumon qiladi hali odam. Mana shu olgan haqiqatdan bir kuni sal g'alatiroq ko'rinadi o'zi deydi. Ana orada buzildi. Aloqa buzildi, ijtimoiy aloqa buzildi. Qarindoshlik silasi uzildi. Bu juda katta zarar bu. O'zimizda bo'lgan. Biroq pulini yo'qolib qoldi. Qari odam ayoli o'tib ketganlar ekan, pulini o'zi olib yurar ekan, yo'qolib qoldi. Yo'q, pul yo'q. Polbonga boribdi. Polbonga borsa aytibdiki, "Ali pol ochganda keliningiz olgan pulini" debdi. Borib kelinni siqqanmisan, pulni o'g'lagansan, menga polbini aytyapti. Kelin qasam ichgan bo'lmaydi. Nima desa degan, yo'q, sen olgansan berasan. O'g'lini qisgan, oxiri o'g'li bilan kelin ajrashib, oila buzilib ketgan. Bu endi ota beva, o'g'li unga qo'shildi, ikkovi yashashib yurgan. Bir kuni o'sha eski ko'rpalarni boshqa yoqqa olishsa, o'sha ichiga o'zi soqib qo'ygan ekan, esdan chiqqaniga pul chiqqan. O'zimizda bo'lgan, mana shu bugungi kunda bo'lgan narsa bu. 100 mingdir, 50 mingdir, undan ozdir, ko'pdir pulni o'zi qo'yib esdan chiqib qolgan. Turibdi puli, hech narsa bo'lgani yo'q. Polbunni gapidan bir oila buzilib ketdi. Bunaqa narsa har qadamda bor. Har qadamda bor. Odamlar qiziqda, anqovlikni qarang, borib. Polbunga aytadi, shunaqa mani qizim bo'yi yetib qoldi, sovchi kelmayapti. Shuni bir nima qiling, ya hozir polochamiz o'qib yoramiz, bu qoramiz deb. Holbuki o'sha polochadan o'zi beva. O'zini 3 ta qizi bor, kuyov kelmayapti. Odamlar buni o'ylamaydi. O'ylamaydi, agar shuni qo'lidan bir narsa kelsa, o'zi shunaqa qilib o'tirarmidi degan xayolga kelmaydi. Mansabni ko'tarmoqchi bo'lganlar ham boradi polbunga. Agar o'shi shuni qiladigan bo'lsa, o'zi ko'tarilib bo'lmaydimi mansabga? O'tiribdi ona qilib. Rasvoy raddi balo bo'lib. O'ylash kerak, aqlni ishlatish kerak. Shariatda behudaga biror narsani qil yoki qilma deyilmaydi. Bu Allohning gapi. Alloh hakim zot. Har bir narsani eng nozik nuqtalarigacha, million yillab keyin bo'ladiganigacha biladigan zot. Ana, mana shu narsani biz yaxshi ishlab, bunaqa narsalarga mutlaqo yaqin yo'lamasligimiz kerak. Polbunlarga qarshi kurashish kerak. O'zi bormagani, men bormayapman, boshqalar bilan ishim yo'q demasdan boshqalarni ham to'sish kerak. Qarindosh urug', tanish bilish, yori do'stlarni yo'q, borma u yerga, mutlaqo musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, kufru deyish kerak. O'shunaqa qiladiganlarni ham qaytarish kerak. Chunki haligi gapda faqat insonlarning orasini buzish, insonlarda noumidlik ruhini tarqatish. Shu polbonlarning gapini olib tahlil qilib ko'rilsa, hammasi shunaqa. Hammasi shunaqa bo'lmag'ir, odamni, demak, shijoatini qaytaradigan, ishi yoqmas qiladigan, bir-biridan gumon qilib, mana shu qilib qo'ygan, mani o'qigan, bu qilgan deb yomon ko'radigan, iloji bo'lsa har qanday oilalarni buzadigan, jamiyatlarning orasini buzadigan gaplar shulardan tarqaladi. Ana mana shu narsalar bizning aqidamizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ularni biz umuman qabul qilmasligimiz kerak. Oramizda birorta folbon qolmaslik kerak. Birorta folbonga boradigan ham qolmaslik kerak. Xo'p, unaqa bo'lsa o'sha folbonga ehtiyoji borayotganlar ishini qanaqa qilib qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan nima qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan o'sha pulni o'g'rini qidirib topish uslublarini ishlatadi. U polbin topmaydi. O'sha o'g'rilik qilgan,
birovni haqqini olganlarni topadigan amaliy uslublar bor. Guvoh axtarish, dalil axtarish, o'shini demak biladigan odamlardan yordam so'rash, mas'ullardan yordam so'rash ishlari bilan amalga oshiriladi. Har bir ishini qilishdan oldin yaxshilab reja tuziladi. Biladigan odamlardan maslahat olinadi, o'rganiladi, keyin Allohdan yordam so'raladi. Allohni o'zi menga yordam beradi, ishimni oson qiladi degan yo'l bilan haligi ishga shijoat bilan urinadi. Alloh menga harakat qilsang barakat beraman degan inshaalloh beradi deb harakatini qiladi. U yog'i Allohning ixtiyorida. Bersa qachon beradi, qanaqa qilib beradi, bermasa nimaga bermaydi? Allohning hikmatiga bog'liq. Banda Allohning aytganini qilib reja tuzadi, azmi qaror qiladi va o'sha Alloh taolo joriy qilib qo'ygan sababiyat qonunini demak yo'lga solish harakatidan bo'ladi. Ba'zi holatlarda unaqa yo'qda nima qilishni bilmay qoladi. Bunda eng buyuk narsa istixora namozi. Istixora namozi degani yaxshilikni talab qilish namozi. Ikki ishdan orasida qoldi. Unisini qilsammi, bunisini qilsammi bilmayapti. Shunda qaysi biri yaxshi ekanligini ishorasini bilish uchun yaxshilikni talab qilish namozi degan ikki rakat namozni o'qiydi. Hamma kitoblarda yozdik. Istixora namozi Rasululloh alayhissalotu vasallam qanday o'qiganlar, qanday o'qishni tavsiya qilganlar kitoblarda bor. Ana hadis va hayotni namoz kitobiga qarasalaringiz, hammasida bor. Odamlar olib o'qib xursand bo'lib yurishibdi. Ana ikki rakat namozni o'qib, oxirida o'sha duosi bor, duosini o'qib, bu namozni uyquga yotishdan oldin o'qiladi. Keyin bemalol hech narsani o'ylamay yotsa, Alloh taolo tushiga bir narsani kiritadi. Tushidan xursand bo'lib tursa, ishni qilaveradi. Tushidan ko'ngli xijil bo'lib yoqmay tursa, u ishni tark qiladi. Endi o'sha namozni o'qigandan keyin yaxshilikka ham, noxushlikka ham alomat bo'lmadi, hech narsa yo'q. Yana o'qiydi. Ana Alloh taolo o'zi bir ko'ngliga soladi. Ana o'sha istixorani qilgan odam Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatiga amal qilgan bo'ladi va ajr oladi, savob oladi va o'sha asosida olib borgan ishi ham inshaalloh xayrli bo'ladi, barakotli bo'ladi. Ha o'sha ishni qiladimi yo qilmay tark qiladimi, baribir ikkisiga ham savob oladi, ajr oladi, xayr baraka bo'ladi. Ana xulosamiz shu. Bizning aqidamiz eng sof aqida, eng to'g'ri aqida, eng oson aqida, eng ravshan aqida. Shu aqidani joriy qilgan hukmi g'aybiyotni Alloh taoloning o'ziga havola qilishdir. Biz g'aybni bilishni da'vo qilishimiz kufrga aylanib qoladi. Da'vo qilganlar kofir bo'ladi. Ularga borib g'aybni bilib ber deganlar ularning sherigi bo'ladi. Ana o'sha narsani biz qilmasligimiz kerak. Mana shu yaqin oylarda 2 oycha bo'ldi. 2 oycha bo'ldi. Rossiyani tib bo'yicha mas'ullardan katta bittasi bayonot e'lon qildi. Bayonotda nima deyapti? Rossiyada 1 yilda folbinlar, ekstrasenslar, yana o'zlarining gapini aytibdi, gadarshik, ana u ham bor u. Gazetalarda chiqadi. Toleyni yulduzga qarab belgilaydi. Yo'q, nimasi? Astrolog, astrologik nimalar, bashoratlar. Mana shularga odamlar, davlat emas. Odamlar sarflagan pul 30 milliard dollar bo'ldi, deyapti. Folbinga, ekstrasensga, astrologga. Astrolog deganimiz yulduzga qarab fol ochadi deganlar. Bular ham oldin ham bo'lgan, hozir ham bor. Shularni har gazeta, ko'p gazetalar odamlarni qiziqtiraman deb shuni kundaligi ham chiqadi, haftaligi ham chiqadi, oyligi ham chiqadi. Ana o'shini aqidasi yo'q, tushunmagan odamlar o'qib olib, menga u bo'lar ekan, menga bu bo'lar ekan deb yuradi. Ular yulduzdan qarab odamni talayini belgilarmish. Yulduzlar bu odamlarni boshqarib turar ekan, Alloh emas. Burjlari bor, o'sha burjlarga tug'ilganlar, o'sha burjga nima desa, shu hayotida bo'lish kerak ekan.
bizi gazetelerde hem çıkıyordu şu. O şu oruçlarının ozu düşüngenleri, bu ahir zarar ki o, cemiyetini yemir yaptı ki o, adamların akidesini buzu yaptı, adam karşıdan çıkar yaptı, de dört sal yaptı oruçlar. Yazıp koyayım ben kitap yazdım şunu, yazdım şunu. Haligi adam haligi ahmet yaptı. O şu astrolog, münaccim, polvin, ekstrasens, balo battarlarga rossiyaliklar bir yılda 30 milyar dolar hisoblar ekan. Sarflar ekan. Haligi tıp xodimi aytadiki, biz tıp uchun harakat qilib, kasallar bilan kurashishdan ko'ra bular bilan kurashib halok bo'lyapmiz deydi. Tıp yürüşmeye kaldı bularının balansıdan deydi. Adamlar özellikle keti yaptı deydi. Doktorga varsan deli tuzadı, yarım saat sonra yazadı, yat kızıp koyadı, uyakını koradı. Çünkü adamların takatı yok. Barıp tuzaldın keti dediysen kete uğradı. Şu, tuzalıp kaldım da uğradı. Şimdi o şey 30 milyar sarflaydı de bayanat vegan konu bitti siyasi şahla uçu özünü eşitlerişini başlaştığından aldığına et yaptı. Bugün balancı deydi. Şunaka ekstrasent falbın münaccimlerge 30 milyar dolar sarflanadı Rusya'da dedi. Eğer o şu 30 milyar hazır bulganda Grecia bilen ana o Kipir'in muammas harb olarak da deydi. Görüyorsunuz mu? İkide devlet kuladı. İkide devlet. İkide devletini kulaştan sakılıp kuladığı mablağını Rusya'da falbınlarla beri yaptı. Bu kança zarar. Şu 30 milyardını o şu adamlar özünün sağlığı için işlesi bulmaz mıydı? Tıbbiyatki işlesi bulmaz mıydı? Biz de hem hesaplasak şu. O şu palbınge baramandıgan yol kirasıya mı şu sarp? Palbınge bergen pulüye mi sarp? Otkazgan umriye mi pul? Akidasını buzulganı küfür. Zararını kançaligini karayla? Kança zarar. Bugünkü günüge, ailesige, özünün iktisadige, ahiretiga zarar. Kanı zarar nerse. Çünkü adamlar özünü uğradı. Ana, ana şuna kadar narsalardan biz ehtiyat buluşumuz gerek. Müslümanlığımız bilen fakirlenişimiz gerek. Akidemiz bilen fakirlenişimiz gerek. Ana şu akidege ve dinge münasip insanlar buluşumuz gerek. Ana ondaki adetçiler, küfür, günah işlerge hiç kaçan yakınlaşmazdık. Daima hayır bereke bilen buluş. Paydan buluşumuz gerek. Allah subhanahu wa ta'ala barçalarımızını, saf İslam akidesini, etikadçıları buluşumuzunu, akidemiz daima musaffa buluşunu, Allah'ın Kur'an'ı, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünneti esasındaki saf akide bilen yaşap barışımız, yaşap ötüşümüz, ahirette hem yüzümüz yarık buluşunu nasip etsin. Akidemizde futur yetedigen barça neselerden, cümleden falbullar, münaccimler, ve başka şunga oşşaş akikiddege zid bulgen insanlarga müracaat kılıçtan özü saklasın. Ana şu adeşken insanlarını hem Allah Ta'ala özü ihtiyayetge başlasın. Doğru yoldan yürüp, Müslümançılık akidesige kirip, oşa akideni etkenini kılıp, adamlarını aldab pulunu alıştan özlerini çekilesinler. Adeşi bularga bağırıp koygarlar tavuğa kılıp, doğru yol geçişip bundan keyin bunda işlerini kılmasliklerini Allah وزن نصیب روز خرگان برسن و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.